Hozir o'sha klipni снимать qilgan rejissyor chiqib обращение qilibdi. Akajonim, nimaga sizlar olib chiqmadinglar boshidayoq gapirib, mana shunaqa situatsiya bo'ldi, bizni pulimiz yo'q, xalq kelinglar, to'planib yordam beraylik deb. Bechora qiz muhtojligidan chiqib gapiryapti. Sizlar tashlab qo'yganinglardan gapiryapti. Nimaga сразу chiqib gapirmadinglar? Mana shunaqa bo'ldi, mana shunaqa bo'ldi, yashirib keldinglar shuncha paytgacha. Nimaga shu сразу chiqib объявление ilmadinglar? Ozoda opani klipida shunaqa situatsiya bo'ldi, tragediya bo'ldi deb. Nima yashirdinglar? Пока u qiz bechora o'zini og'zini ochmaguncha. Shu rejissyor birinchi o'rinda aybdor. 16 yoshli qizni, 17 yoshli qizni qanday qilib за рулем посадить можно? Как? Вот ты виноватый, давай лечить ее. O'zingiz yoningizdan to'lab лечить qiling endi o'sha qizni bechorasini. Bechorani endi farzand ham ko'ra olmaydi. Bitta odamni hayotini og'dar to'ntar qilib olib, uchta колейка o'tirib olib, toshog'ini stolga qo'yib, "A, biz aytmadik, biz o'ldik." Вот вы и виноваты, виноваты. Ozoda opa chiqib e'lon berish kerak edi. Odamlar, shunaqa situatsiya bo'ldi. Дальше klip снимать qilib, дальше ani prezentatsiya qilgandan. Uyat sizlarga, uyat. Voy, tepalab ketganingdan keyin kerak bo'lsa uy ham olib berasan. 16 yoshli qizni mashinaga o'tirgizib qo'yganingdan keyin uy ham olib berasan. И davolaysan ham. U qizni hayoti og'dar to'ntar bo'lib ketdi. Sud jarayonini bilamiz. U yoqqa 100 dollar, bu yoqqa 100 dollar, u yoqqa 1000 dollar, bu yoqqa 1000 dollar qilib. Senlarni o bilamiz. Shunday qolib ketadi bechora qiz invalid bo'lib. Endi tug'olmaydi, taz singan. Tazi singan odam farzand ko'ra olmaydi, bilib qo'ygin. Только кесарево. Odamni просто invalid qilib qo'yishib o'tirib gapirishingni qara, блядь, beti yo'q. Voy, mana uni tanidim men o'rtada o'tirganda. O'rtada o'tirgan sen Moskvaga kelib bilet pulini qaytarib berib ketmagan admin kodku. Voy, men seni yolg'onchiligingni bilaman. Voy, qasamxo'r senmiding hali? Munisda admini bo'lib yurgansan oldin. O'rtada o'tirgan qasamxo'r. Moskvada konsert организовать qilib, Munis bechoraga ham pul tegmagan. Sen qasamxo'r qochib ketgansan shundan keyin. Voy, seni tanidim, ko't o'lgur. Bu o'rtada o'tirgan qasamxo'r, mana o'rtada o'tirgan qasamxo'r oldin Munisda admini bo'lgan. Bu qasamxo'r efirga chiqib olib, "Ha, ertaga uchaman, indinga uchaman, mana uchib ketyapman, mana mana mana" deb xalqni pulini bermay aldab ketgan bu qasamxo'r mana o'rtada o'tirgan. Xalqni bilet pulini qaytarib bermagan. Qancha baqir chaqir qilib YouTube'larga chiqib baqirganman pulini qaytarib ber deb. Bu qasamxo'rga ishonmanglar, bu yolg'onchi. Oldin Munisda admini bo'lib yurgan. Munisga ham pul tegmagan. Bu qasamxo'r qochib ketgan o'shandan keyin Munisni oldidan. Bularni o'tirib gapirishini eshitib давление oshib ketdi. Allohning roziligi uchun qilyapmiz biz. Ro'za oyida Allohning roziligi uchun qilyapmiz deydi. Боже мой. Да, блядь, долбоёб, sen долбоёб mashinaga 16 yoshli, 17 yoshli qizni o'tirgizib qo'yganing uchun javob berasanda ro'za oyida, ебанашка. U qizni bir umrga invalid qilib qo'yding. Bir umr boqishga aybdorsan sen. Voy, давление oshib ketdi bularni gapini eshitib. Sen mashina deydimi? Mashina olib berasan. U qiz bechorani 7 santimetrga oyog'i kalta bo'lib qoldi. Uy deydimi? Uy olib berasan, потому что oilasi juda qiynalgan oila ekan. Tepalab ketgandan keyin shu aktrisang hamma yo'q qiladi. Yordam berdim deb gapirma. Sen qilgan ishingga yarasha jazoingni olyapsan. Просто.